Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun bitta novosimiz keldi. Yana qiziqadigan obunachilarimiz bo'lsa, tezda aloqaga chiqib ko'rasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston. Mana novosimizni ko'ringlar. Mana akamizni prямо uylariga keldik, sotaman degancha mana novosimiz yeb ichishlari hamma yo'lga garantiyasi bor. Bo'ylari 1.8, 1.9 chiqyapti, 1.6, 1.7 ga olaverasizlar. Novosimizni ko'ringlar. Uzunliklari uzun, rosa baqaman degan obunachilarimiz bo'lsa, foydalanaman, baqaman degan obunachilarimiz bo'lsa, tez aloqaga chiqarasizlar mana. Narxiga keladigan bo'lsak, ko'p obunachilarimiz narxini cho'zmasdan tez-tez gapirgan deb kommentariyaga yozyapti-ku. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 7.300.000 so'm, ozgina kami bor. Yo'l kirasi, dastavkasi Arg'amsi vodiy bo'ylab bespilatni. Uylarga yetib borishman 7.300.000 so'm. Mana ko'ringlar. Qimmat ekan degan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol tekshirtirib ko'rsatib, biladigan odamga naql qilasizlar, bozorga olib chiqasizlar. Shved paroda, oq tumshoq, tumshoqligidan bilib qo'ysanglar bo'ladi, toza shvedni bolasi. Orqalarini yana bitta ko'rsatayman. Telefon nomerlari 97lik kodi bilan 837 1969. Novosimizni ko'ringlar. Mana. Uylarga yetib borish bilan 7.300.000 so'm. Endi bundan yag'i orzoni bo'lmasa kerak menimcha yana. Molimizni ko'ringlar.